Assalomu alaykum aziz do'stlar, mana qaranglar. Juda sovuq. Hozir soat O'zbekistonda 10 bo'lsa qaramasdan juda ham sovuq mana. Mana qo'ylarni yemini berdik, endi ichkari olib turmasam sovqotib qoladi bular. Mana qisqacha videocha. Mana qo'zichalarni ko'ramiz-da mana, katta bo'lib qoldi. Chiqing, chiqing, mana bu ham chaqqa bo'lib qoldi. Davay kiringlar. Bular o'zi xohlaydimi yo'q, kirib ketyapti mana, juda sovuqligida. Quyosh chiqqan bilan sovuq. Kiring, kiring, kiring. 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 Kir. Pota, pota. Pusht, pusht, pusht. Pusht, pusht. Mana qo'zichalar. Pusht, yotdi. Pusht. Pusht, pusht, kiringlar. Kiringlar, sovuq. Pusht, mana issiqqina yotadi-da. Pusht, pusht. Ana. Hozir havo tashabdi. Hozir uydan chiqdim mana ham, Telegram gaplashib do'stlarimiz bilan. Ko'zichalar yaxshi ko'rsatmasiz. Ha, bo'ldi. Mana sabzini qaynatilganini pishirib berdik, yem berdik. Baribir ham aylanaman deydi, sovuq. Şimdi issiq xonalar bor ham yaxshi. Bizlar ham ovqatini yegan ikki mahal. Mana lekin juda sovuq. Oo. Qaranglar. Avtomatik. Mana hozir ko'chaga olib chiqqanim bilan batar sovuq qotadi, dag'illashib. Juda sovuq. Ishga qo'shsam o'pki. Juda ham sovuq xonasi. Hozir amallab ko'ramiz. Mana quyosh chiqdi, lekin havo tashadi ozgina. Endi qizishni boshlaydi baribir, sekin-sekin qirovda qarayman. Dahshat. Bar vaqt tong sahar turgan paytim juda ham sovuq edi. Qo'lim muzlab qolyapti. Lekin baribir qish-qishligini qiladi. Mashina ham muzlab qolgan. Hali ochib ham yoqib ham ko'rganim yo'q. Qiziqqanim ham yo'q, chunki bu yalilotga haydaganda haydamagan yaxshi. Ko'chaga chiqamiz. Oo. Dahshat sovuq. Yangiritdi. Ilib ketadi lekin. Quyosh. Yaxshi. Yalalot. Chala usti bo'lar, chala. Havoga. Qanday qilib ko'rkaradi. Qizsam shu issiq joy topishim kerak. Mana qaranglar, eshikni yaxlab qolganini. Bunaqasi bo'lmagan. Kecha erituvdim fen bilan. Bugun ertalabgacha yana shunday qotib qolibdi. Yorib yuborish ham hech narsa emas. Mana bunga qaranglar, oqib chiqqan. Dahshat. Kashmar. Toshkentda bizadan ham yomon sovuq bo'lyapti. Qarayman. Oynalar yorib-yormasa ham yaxshi. Kattaligini qotib qolgan. Muzlab qolgan. Zo'rg'a yoqmayapmiz. Endi nima qilaman? Bir do'stimiz karilkani ko'tarib qo'ying degan ekanlar. Yuqoriroqqa ko'tarsam, yo'q, baribir ham lekin shu issiq ham yomon emas. Issiqqina qilyapti. Nima boragimiz? Issiqdagi boriga. Yaxshi gazi. Ozanda. Do'stlar judayam yaxlagan. Buni pechga qo'shib qizdirish. Uncha foydasi yo'q. Hozir havo qizib ketyapti.
Karab dur onları. Atılca sipamız, atılca. Karab dur. Yürüydü bari bu, yer gel böyle. Yer gel, yer gel böyle. Hazır canı varlı. Bana ne kıl. Korkma öyle, korkma öyle. Korkma öyle artık. Kaza kılıyorsun. Sıkkına böyle. Sıkkına. Ağzıya nap girelim ve nasip ağırız. Sıkkına böyle. Dehşet. Soğuk böyle yaptı da. Yani sipamız atıl ki. Çünkü bir hangi acı yürüyüktü. Bir top oldu yani of geç bir hafta. Çok yoğunlu. Soğuk toplu oldu. Olsun. Thank you.
Thank you.